Alaykum, hurmatli mijozlarimiz, sizlarga frizerimizni обзор ini qilib beramiz. Pergamach yangi 2025 yil keldi. Yangi tipi, yangi versiyasi. Bu yangicha varianti. Boshqalardan farqi, bu boshqa frizerdan farqi, yangicha varianti. Bu nima, смесь ko'pirtirib beradigan variant bo'lib keldi. Смесь ko'pirtirib, воздушный qilib beradi. Воздушный deyiladi, воздушный qilib beradi. Ikkinchi varianti oq морда bo'lib keldi. Sifati yaxshi, juda эконом qo'yib beradi. Oq морда. Uchinchi varianti qancha gradusda muzlatishini ko'rsatib beradi, qancha muzlatishini. Bu yangicha variant bo'lib kelgan bu. Регулировка qilinadi, электронный. Регулировка ko'rsatib turadi, электронный ko'rsatadi. Qancha gradusga qo'ymoqchi bo'lishlaringizni электронный ko'rsatadi. To'rtinchi varianti katta yashil kompressor, Виссер motor bo'lib kelgan. Виссер motor, katta yashil kompressor. Sifati juda yaxshi. Garantiya xizmatimiz 1 yil. Buni kilogrammi soatiga kilogrammi 75 litr chiqaradi soatiga. Og'irligi 260 kilo. Garantiya xizmatimiz bor. Barcha viloyatlarga доставка qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar.